O'zbekistonning Istanbul shahridagi bosh konsulxonasi Turkiyaning janubiy viloyatlarida bo'lib turgan fuqarolarga murojaat bilan chiqdi. Bu haqda konsulxonaning Telegram'dagi sahifasida ma'lum qilindi. Sizlar haqida payg'ambarimiz nima deganlar? Alaykum bi hadhihi al-habati sawda fa inna fiha shifa min kulli da'in illa sam. O'zingizga bu sedanani lozim tuting. Albatta unda o'limdan boshqa narsaga shifo bor. Agar siz zilzila sodir bo'layotgan viloyatlarda bino ichida bo'lsangiz, hujjatlar va zarur narsalarni olib binodan tezda chiqing. Xonadondan chiqayotganda liftda emas, zinapoyalardan foydalaning. Ko'chada qoling, lekin binolar yonida turmang. Ochiq joyga o'ting. Tinchlaning va boshqalarni tinchlantirishga harakat qiling, deyiladi xabarda. O'zbekiston fuqarolari zarur hollarda O'zbekistonning Anqaradagi elchixonasi va O'zbekistonning Istanbul shahridagi bosh konsulxonasidagi raqamlarga murojaat qilishlari mumkin.